o'lsang <said> kim yig'laydi to'qson ikkinchi bob ko'chat o'tqaz qadim sharq hikmatiga ko'ra hayoti risoladagiday kechishi uchun inson uch ishni amalga oshirishi kerak o'g'il o'stirishi kitob yozishi va ko'chat o'tqazishi shunda šu. deyiladi de, xalq donishmandligida de. odamning o'zidan keyin ham uzoq yashaydigan uch merosi qoladi albatta baxtli to'laqonli hayot kechirishning tarkibiy qismlari ancha ko'proq men albatta bu ro'yxatga qiz o'stirish baxtini qo'shgan bo'lardim biroq ko'chat o'tkazish g'oyasi haqiqatan ham ajoyib deylik oddiygina xivichdan ulkan eman paydo bo'lishini kuzatishning o'zi tabiat bosqichlari va vaqtning kundalik oqimi bilan yaqinlikni his etish tuyg'usini beradi daraxtning o'sishi baquvvat tortishiga guvoh bo'lish asnosida siz o'z shaxsiy hayotingizning va ulg'ayishingizning bosqichlarini kuzatib turishingiz mumkin agar farzandlaringiz bo'lsa ularning har biriga atab alohida ko'chat o'tkazish maqsadga muvofiq bolalar tez ulg'ayishadi ularning bo'yni har yili daraxt tanasiga belgi qo'yib qayd etsa bo'ladi shunda har bir daraxt hayotning turli davrlari haqida o'ziga xos jonli hisobotga aylanadi oilada har bir bolaga atab alohida ko'chat o'tkazish ota onaning farzandga nisbatan muhabbatini izhor etishning yoqimli ijodiy vositasidir va bolalar bu e'tiborni uzoq yillar eslab qadrlab yurishadi